Koinotning buzdojidir hasrati odam, lekin bilmas o'z umrining soyasini. Hamroh unga goh safar gohida alam, tinglang mana bir haq qo'yning hikoyasini. Assalomu alaykum. Drama to'garagi sahnasida bugun premyera. To'garak a'zolari iste'dodli ijodkor Abdulla Oripovning dramatik doston asosida tayyorlangan sahna ko'rinishini e'tiboringizga havola etadilar. Mazkur asar 1978-yilda yaratilgan. Asarning bosh qahramoni yigit obrazi. Bu suvga cho'kib ketayotgan qizaloqni qutqarib, o'zi halok bo'ladi. Lekin jannatga kirish uchun unga ikki paycha savob yetmaydi. Tarozibon u otarchiqib shoir va pok tilli inson bo'lganligi uchun unga o'sha savobni eng yaqin odamlardan biridan olishga izn beradi. Otasi bilan ko'rishib, savob olishni istamagan yigit onasining huzuriga yo'l oladi. Uchinchi ko'rinish. Jannatdagi g'oyat go'zal qasr. Bu qasrda ona istiqomat qiladi. Atrofida farishtalar. Parvardigor shafqatni ixtiyor etdi. 18 ming olamni yo'qdan bor etdi. Bandasiga bildirilgan jannatga tayyor etdi. Payg'ambarimiz Hazret odam shu taqdir fatoni bo'ldi. Maloiklar odamga farvona bo'ldi. To'lsin poki farovat ushbu xonaga. Rahmat nuri dast avval mushfiq onaga. Bir dahshatni sezayotir yuragim o'tayan. Bezovtaman, bezovtaman anchadan buyon. Kutilmadim. Kutilmadim shulardan ey bog' har qayerda bir go' ekan bu yigit zotdi. Ne gap qizim? Bezovtasan. Nima gap o'zi? Yo'q, begam, afv etdingiz. Shunchaki bir gap. Nogohonda tushdi mening nomahram ko'zi bu yerda ham boshi kelib bir xotin talab. Ostonada o'tiribdi meroblanib u. Gap so'rasang, allomi chukdi to'g'lanadi, tanir edim sizni deydi. Shunday deydi-yu, bugun hech ko'rdim, ham suvaradi. Balki biror tanishingdir, balki bir majnun, balki mening o'g'lim kabi kuygan bir yigit. Kim ekan u? Bu qasrda qandoq ishi bor? Nomahramlar nechun buyon qilibdi jur'at? Elimizda yaxshi odat bor edi alhol musofirdan ahvol so'rash. Savobchin ekan, chaqiringiz. Bekam, axir mumkin emas sira. Bu qasrga erkak zot qadam bosmagay. U niqobda kirsin mayli. Xohishimdir shu. Niqobingni yechib ko'rma, yoqsa buzoqning kelib ketar savob bilan topgan dunyosi. Oh, u qanday zot ekanki, o'rtar savobni niqobdan ham o'tayotir uning ziyosi. Ruxsat aylay, obek zot tushgan sizga. Qalqir tushman tavozidan yiroqman garchi. Nogahonda kirib qoldim huzuringizga. Lekin siz ola ekansiz ki, men sizga farzand. Yetar, tur o'rningdan oliy janob zot. Balki keksa murabbiysan, padarsan buyuk. Shundoq gaplar aytar edi o'g'lim ham doim. Esimdadir so'nggi nafas topshirardim jon. U deb edi yaratibdi bizni xudoyim. Na choraki uning o'zi qiladi payxon. Sabr qiling der edi u bo'ling mardona. Ajib quvvat olgan edim taskin so'zidan. Sabr qiling der edi u lekin xufiyona. O'qli yosh tirqirardi uning ko'zidan. Kim edi u? Kim bo'lardi bunaqangi zot? Yo bir darvish, yo bir olim, yo shoir axir. Shoir edi mening bolam, sohib ijod. Qismatini o'ylab tun kun o'rtanar bag'ir. Parvardigor, so'nggi bor saboq ber o'zing. Darg'i tutma bardoshingni mendan va nogoh. Chora qayda so'nggi dafa niqobda yuzim. Volidamga duch kelishim o'ylab bidim oh. Chora qayda.
g'alat gaplar aytardi go'ho. Esimda bor erkalanib degandi bir gal, har bir zotga yodgorlik bor men bo'lsam, ammo qo'yar edim yaxshi odam nomli bir haykal. Oh, onamning huzurida turibman shu tob yozmishimda shundoq gap uning misoli. Kimsan o'zi, qanday zotsan, ayon et yorab, iltijoying yurak bag'rim yubordi ezib. Men o'tkinchi bir kimsaman, muhabbat bo'yiz. Nogoh to'xtab o'tgan edim ostonangizda. Men xush ko'rgan, ammo lekin xur ketgan qiz xizmat qilib yurar ekan koshonangizda. Men bu qizni sevar edim qizg'in dil bilan. Barbod etgan niyatimni lekin saqlab, mendan oldin do'stimga oshirta bo'lgan. Ko'rishmadim, faqat yozdim turfaqatlar. Ham xur qizning u dunyosi qoradir butun. U qismatga bo'y bermagan qismat unga yo'q, begonadan qizga sovg'a olgani uchun bo'g'ib ketgan bir kun uni bo'lajak kuyov. Har kimning ham o'z dardi bor, men bo'lsam mana kimni ko'rsam farzandim deb xayol qilaman. Na chora bor onalarning yurishi shundoq. Mana menda ikki paysa yetmas jannatga. Onang bilan ko'rishmadingmi? Jannatda onam. Qandoq madad bersam senga ushbu mavoda, ko'z yoshidan bo'lak ishga yetmaydi kuch. Yo'q onajon, yo'q onajon. Alam chekmang nurli dunyoda. Yaşan mayli duo bilan barchamiz uchun. Bo'ldi endi, tark etingiz ushbu asrni. Posbon bosh kelib qolar. Kul og'a yotir. Abadiyan olib ketgim oh ushbu sirni. Yuragimga hech yorishmas tur og'a yotir. Sizning bilan vidolashmoq og'ir naqadar. Bizlarni ko'p ko'rgan gap ko'p nadir. Endi sizga so'nggi so'zim aytay muhtasar. Qulluq sizga onajonim. Alvido, xayr. To'xta, to'xta. Menda ham bor so'nggi iltijo. Niqobingni bir zum olgin, ey yaxshi odam. Yo'q onajon, yo'q onajon, mumkin emas aslo. Onalarning haqqi erur rohatlar olam. Kuzatingiz ushbu zotni. Alvido, ey mehribon, xush qol onajon. Kim bo'ldi bu ajib odam? Kim u aslida? Shunchaki bir o'tkinchimi? Kim bo'ldi u? Kim nimagadir tanitmadi o'zini har qalay yuragida dardi to'la alamzada zot. Kuzatdingmi? Ha, kuzatdim. Esim qo'ygan gap. Ikkinchi bor vidolashdim onam bilan deb katta yo'ldir dab durustan. Yig'lab yubordi. Nima-nima? Chaqir uni qaytaring zinhor. Uni axtarmoq bekor. U ulkan bir izdihomga qo'shilib ketdi. O'g'lim! Nima qilib qo'yding axir, hoy iblis qizi?